pompa, ya'ni suv nasosi. Mashinaning motorida antifrizini haydab beradigan nasosi bizda mana butun O'zbekiston davlatimizda pompa deyishga o'rganib qolishgan. Pompani juda har xil firmalari bor. Koreyski, Xitoy, bizga yaqinda Mansuro brendimizniki ham keldi, hozirda qolmagan, lekin bugun Mansuro haqida biz aynan Koreyski Sami, ya'ni Sip brendini pompalar haqida gaplashamiz. Koreyski Sip pompalari originali, buni Xitoy birga bir qilib chiqaradi, yana ba'zi bozorda brendlar bor, shuni ko'rinishda qilib chiqaradi. Yo'q, bu originali Koreyadan kelgani. Ichida ko'rishingiz mumkin, har xil qadoqlari bo'ladi. O'zi buni sotadiganlar juda yaxshi bilishadi, ochganda qadoqidan tanishadi originalni. Hamma mashinalarga mavjud, hozirda ichida mana fragmentlar bilan bo'ladi o'zida. Qadoq, Damasiko, Nexia va Zaniki, Beva va Chevrolet mashinalarida bizda mavjud. O'zida Koreyalik o'yib yozilgan joyi bor. Sip pompani boshqa pompalardan farqi shifti hamda tagida turib turib juda ham sifatli bo'ladi. Sovuqda aynan antifrizlardagi eng zo'r brend bu Sip brend bo'ladi. Koreyalik original. Hozirda hamma jigarlarimizda mavjud. Sip pompalar yangi kelgan. Toshkentda Sergeliga, Andijonda Bog'ochamolga, Samarqandda Ulug'bekga va Qo'qonda Tangaradagi Baraka savdo majmuasiga murojaat qilasiz. Sip pompalar eng arzon narxda, eng sifatli, Koreyski antifrizli nasoslar.